Hozir bir gap aytaman, qo'rqib ketishingiz aniq, chunki birinchi marta eshitganimda meni o'zim ham qo'rqib ketgan edim. Olis safardan qaytayotganimizda bir otaxon savol berdilar. Qizim, bir ko'zlik dajjol haqida eshitganmisiz dedilar. Aytdimki, ha, eshitganman. U allaqachon yerga tushganini ham bilasizmi dedilar. Mana bir ko'zli dajjol. Hammani aqlini o'g'irlaydigan, hammani miyasiga o'rnashib oladigan va hammani boshqarayotgan bir ko'zli dajjol qo'lingizdagi telefondir qizim dedi. O'sha kundan buyon qarindosh urug', ota-ona, yor birodarlar yig'ilganida hammadan o'sha yuqoridagi iltimosni qilamanki, iltimos telefoningizni olib qo'ying. Gaplashaylik, diydorlashaylik. Bir-birimiz bilan jonli suhbat quraylik. Hamma